Hammaga assalomu alaykum, jononalar. Bizani 2025 yil yil yakuni natijalarini bizni hammaga e'lon qilyapmiz. Yil davomida yoki qanchadir oy, именно mana shu yili eng zo'r, eng yuqori natija egalarimizga mana shu sovg'alarimizni ketma ketlikda taqdim etamiz. Eng zo'r sovg'alar mana shu jononalarimiz uchun va onlayn darsimdagi ayollarimiz uchun ham vibro-trenajyorlar jo'natamiz bugun. Qarang, bizga qachondan beri kelyapsiz? Aprel oyida sizga kelishni boshladim. YouTube'larda, Instagramlarda sizni ko'rdim. Hamma yoqda sizni ko'rib, xursand bo'lib, kelishni niyat qildim. Astoydil ofisga keldim. Aprel oyi oxiridan kelishni boshladim. 97 kilo вес bilan keldim. Xudoga shukur, mana hozir 70 kiloga tushdim. Ana. 7 oyda offlayn darsingizga keldim. Bir oy onlayn darsda o'qidim. 8 oyda. 8 8 oyda. Oyda 27 kilo вес dan qutuldim. Hamma